Bizda shaksiz simalar. Simalar shaksiz bor. Seni xo'jam buvang bor, xo'jam buvang. Enamning tog'alari bo'ladi. Ena taraf. Ena taraf. Mama ena taraf. Pag'an Ota tarafdan bo'lar, ey. Sen buvalar, tushundingmi? Sen ChatGPTga tashladim telefonga. Nimaga? Paxan degan so'zning ma'nosi boshliq degani ekan. Qo'yibsan-da. Mahan degani. Mahan degani bilmayman. Mahan degani nima degani? Boshliq deyilmaydi u. Ha. Otalarning kattasi bor, otalarning kattasi. O'zimiz buva, muva, go'r, mur deymiz-ku. Buni kattasini, otalari kattasini paxan deydi. Otalarimiz otasi bo'ladi-ku. Ha. Yetti pushtini tanisanmi? Ich og'ayni ishchi pushtini aytadi. Ruslar paxan. Tushundingmi? Inachi, ina. Mana boshliq degani ro'zg'orda kattasi boshliq bo'ladimi? Ha. Ay erkak bo'lib ana shuni deb aytiladi-da, tushundingmi? Mahan degani buvilar, tushundingmi? Buvi deyiladi. O'zimiz mama deymiz-ku, ular buvi deydi. Bir xillar babulya deydi, bir xil didilya deydi. Tushundingmi? Didilya nima? Enang emgirdi bolalari anovida sen rus tilini kim o'qitadi? Sizlarda ma'lum bormi yo'qmi? Do'lan bor-ku, do'lan chuma. Chuma bor-ku, chuma tog'ani oti bor edi. Nima? Jiyan, kecha tog'asi bor-ku. Kecha Ramazon bor-ku. Do'lan tog'ani taniysanmi? Ha? Mana 1000 qo'yi bor tog'asi. Ha? 1000dan ham ziyod, 2000, 5000 qo'yi bor. Jiyan, kecha Ramazon yana qay aytdingiz? Ramazon tafsilatlari. Ramazon Turkcha, ha. Arabcha ayting, ha? Ha? Aytaysiz, qaysi? Ramazoni Ramazon, duxtari Ramazon. Makkai shuma, Makka jahori. Makka hijma, oy ko'rinar hoziban og'ori. Oy orqasi aytibman, orqasi oy ko'rinar. Ozi g'ozili, oy ko'rinar qonamasi qardan. Ey babajon, mamajon, ey olib chiqing. Tilla tong'a, ey tong'a, da Ramazon bor, Ramazon. Kecha necha ulashadingiz Ramazonga chiqib? 40 ming, 43 ming, 47 ming. Yana aytdingizmi? Hasan ikkalasi. Qayerlar aytdilar? Qayerda so'rab oldim. Ramazon ko'chada 18 ming, yana 18 ming bor bir joyda. 10 ming bor, ikkita sigaretalar bor. Hozir kissamda necha pul bor ekan? Mana 5000 berdi. 5000 Ramazon aytdimmi, pul.